Ukraynalik harbiy shifokor Oksana Lebedenko qariyb 1 yillik ayrilikdan so'ng 11 yoshli qizi Yeva bilan qovushdi. Rossiya kuchlari Oksananing Xarkovdagi ona shahri Vovchanskni ishg'ol etganidan so'ng u urushga jo'nadi, qizi bilan aloqa uzilib qoldi. Keyinroq Lebedenko Kreml parast akasi qizni ruxsatsiz Rossiyaga olib ketganini aniqladi. O'tgan oy ko'ngillilar yordamida ona qiz Kiyevda birlashdi. Onam vadadam u yerda edi. Men Yevani ular bilan qoldirdim. Urush boshlanganda ular bilan aloqa uzildi. Mobil tarmoqlar, internet yo'q edi. 2 oy davomida ularda elektr ham yo'q edi. Umuman olganda ular bilan bog'lanishning imkoni bo'lmadi. Sentyabr oyida Oksana Rossiya hujumlari paytida yaralandi. Gospitalda yotdi, lekin qizidan darak yo'q edi. Я знала, що вони на окупованій території. Men ular ruslar tomonidan bosib olingan hududda ekanini bilardim. Bir necha marta Yevani u yerdan olib chiqishga harakat qildim. Lekin oilam buni xohlamadi. Chunki men Ukraina qurolli kuchlarida xizmat qilganman va ular Rossiya parast edi. Ularning ahvoli haqida hech narsa bilmasdim. Qo'rquv va g'azab kun sayin ortib borardi. Chunki hech kim meni roziligimsiz qizimni Rossiyaga olib ketishga haqli emas edi. Yozda qizimni ishg'ol ostidagi Vovchanskdan olib chiqish imkoniyati tug'ildi. Men oilamga yolvordim. Iltimos, qizimni qaytarib beringlar. Men uni Ukrainadagi xavfsiz hududga olib ketaman. Qarindoshlarim bor, u xavfsiz bo'ladi dedim. Lekin ular ko'nmadi. Qizimni menga berishmadi. Sentyabr oyida Ukraina kuchlari Vovchanskni Rossiya ishg'olidan ozod etdi. Lekin Eva u yerda yo'q edi. Qizni amakisi Rossiyaga olib ketib qolgandi. Ми приїхали в Росію. Там переночували ми у мого троюроднього брата. Росіяга борып амакимникида тунап қолдик. Кейин биз кичкина уй топдик ва уни сотиб олдик. Биз Белгород вилоятининг Волотово қишлоғида яшардик. Я сразу же написала. Мен полицияга боламни Россияга ноқонуний олиб кетишганини айтдим. Полиция мени Катерина номли кўнгилли билан таништирди. У бир неча ой давомида бу масала билан шуғулланди. Қизини Россиядан олиб келмоқчи бўлган аёлга ишончнома бердим. У Евани олиб келиши керак эди. Другу мамочку, яка забирала свою дочку из России. Режа ишлади. Қиз Украинага қайтарилди. Ona qiz Kiyevda birgalikda yashamoqda. Ukraina Milliy Axborot Markazi ma'lumotiga ko'ra, urush boshlanganidan 11 oy o'tib, 14711 bola Ukrainada Rossiyaga deportatsiya qilingan. Urushning 339-chi kuniga oid tafsilotlar bilan men Hurmat Bobojon assalomu alaykum. Ukraina kuchlari sharqdagi bir necha qaynoq nuqtalarda rus qo'shinlari bilan shiddatli janglar olib bormoqda. G'arb Kiyevga zamonaviy tanklar yetkazib berish haqida xabarlar o'rtaga chiqayotgan bir paytda Rossiya shoshilinch ravishda jabhada bosimni kuchaytirmoqda. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy juma oqshomida qilgan video murojaatida Donetsk viloyatida vaziyat o'ta keskin ekanini ta'kidladi. U yerda Donetsk viloyati janubi-g'arbidagi Uglidar va shimoli-sharqidagi Bakhmut shaharlari uchun qaqshatqich janglar ketayotganini aytdi. Rossiya artilleriyasining tinimsiz bombardimonlari oqibatida bu shaharlar vayron bo'lgan. Zelenskiy tungi video murojaatida Ukrainaga Rossiyaning kuchayib borayotgan bosimiga qarshi kurashish uchun zudlik bilan ko'proq qurolga ehtiyoj borligini ta'kidladi. Situatsiya na fronte, i zokroma na Donetskiyni jabhada va ayniqsa Donetsk viloyatida Bakhmut va Uglidar yaqinida vaziyat o'ta keskinligicha qolmoqda. Bosqinchilar bizning pozitsiyalarimizga shunchaki bostirib kirishmayapti. Ular o'z atrofidagi shahar va qishloqlarni artilleriya, havodan ataylab va tizimli tarzda vayron qilmoqda. Rossiya armiyasini faqat kuch bilan to'xtatish mumkin. Donetsk viloyatida shaharlarimizni himoya qilayotgan jangchilarimiz haqiqiy qahramonlardir. Ukraina qurolli kuchlari bosh shtabi 28 yanvar kuni ertalab o'zining kundalik hisobotida Rossiya qo'shinlari Ukraina sharqidagi Donetsk va Lugansk viloyatlarida hujumni davom ettirayotganini bildirdi. Dushman Bakhmut va Avdiivka va Novopavlovka yo'nalishlarida hujum harakatlarini davom ettirmoqda, deyiladi bosh shtab xabarida. Kupyansk, Liman, Zaporojye va Kherson yo'nalishlarida dushman mudofaa holatida, deya qo'shimcha qilinadi xabarda. Ukraina armiyasi matbuot kotibi Sergey Cherevati mahalliy axborot vositalariga Uglidarda qaqshatqich janglar kechayotganini aytdi. Ko'p oylar davomida Rossiya Federatsiyasi harbiylari u yerda sezilarli siljish qilishga urinyapti, lekin uddasidan chiqa olmayapti, deydi Cherevati.
Bosqindan oldin 15 mingga yaqin aholisiga ega bo'lgan Uglidar shahri Donetsk janubidagi aloqa tuguni sifatida muhim strategik ahamiyatga ega shahar sifatida ko'riladi. Ukraina xavfsizlik kengashi kotibi Aleksey Danilov Ozodlik bilan suhbatda Moskva Rossiya bosqinining 1 yilligi munosabati bilan 24 fevral kuni yangi hujumga tayyorgarlik ko'rayotganini aytdi. Endi ular maksimal faollashishga tayyorgarlik ko'rmoqda va ular yubileyga qadar qandaydir yutuqlarga erishishlari kerak deb hisoblashadi, deydi Danilov. Ukrainaning g'arb ittifoqchilari Kiyev mudofaasini mustahkamlash uchun harbiy texnika va yordam va'da qilishda davom etmoqda. AQSh milliy xavfsizlik vakili Jon Kirby Washington yaqin oylarda janglarning shiddatli davrini kutayotganini aytdi va urush to'xtab qolganidan hech qanday alomat yo'qligini bildirdi. Zelenskiy Ukrainaga 500 tagacha tank kerakligini aytmoqda. Bizga hozir 300 yoki 500 ta tank kerak. Hududimizni, tuprog'imizni himoya qilish uchun tanklar kerak. Xalqimizni himoya qilish uchun zirhli mashinalar zarur, dedi Zelenskiy Sky News telekanaliga bergan intervyusida. Ukrainaning Fransiyadagi elchisi Vadim Amelchenko 27 yanvar kuni G'arb hozirga qadar Ukrainaga jami 321 dona og'ir tank va'da qilganini aytdi. Polsha ayni paytda mudofaani mustahkamlash uchun Ukrainaga qo'shimcha 60 ta tank jo'natishini e'lon qildi. Varshavaning bu bayonoti NATO a'zolari Germaniyada ishlab chiqarilgan 100 ga yaqin Leopard 2 tanklarini Ukrainaga berishga shaylangan bir paytda yangradi. Alohida-alohida Qo'shma Shtatlar va Buyuk Britaniya mos ravishda 31 ta Abrams va 14 ta Challenger 2 tanklarini taqdim etishga va'da bergan. Ukraina AQShdan F-16 qiruvchi uchoqlarini ham so'ragan. Kirby Washingtonning Ukraina so'rovidan xabardor ekanini aytdi, lekin bugun gaplashadigan qo'shimcha qurol tizimlarimiz yo'q, dedi Kirby. İspanya mudofa vaziri Margarita Robles o'z davlati bahorda Ukrainaga Leopard 2A4 tanklarini jo'natishni maqsad qilganini aytdi, biroq Madrid qancha tank yuborishiga aniqlik kiritmadi. Roblesning ta'kidlashicha, Madrid Ukrainaga Rossiya bosqiniga qarshi turishda yordam berish uchun G'arb ittifoqchilari bilan kelishilgan holda harakat qiladi. Elsano tadqiqot markazining xavfsizlik va mudofa bo'yicha tadqiqotchisi Felix Artiaga'ning so'zlariga ko'ra, Ispaniyada 108 ta 2A4 tanklari bor. 2A4 eski tipdagi tanklar bo'lib, Ukraina tank ekipajlari uchun standart tayyorgarlikdan o'tishlari kifoya bo'ladi. Roblesning aytishicha, Saragosadagi bazada joylashgan Leopard 2A4 Ukrainaga yuboriladi. Ispaniyaning 2A4 tanklarining qarib yarmi Shimoliy Afrikadagi Siuta va Melilla akvatoriyalarida, 53 tasi esa Saragosadagi harbiy bazada, dedi Artiaga. 2022 yil oxirida Ispaniya Polshadagi logistika markaziga og'ir qurollar, uzoq masofali va tankka qarshi o'q-dorilar yuborib, Ukrainaga mudofa yordamining eng katta paketini yetkazib bergandi. Ispaniya AQShda ishlab chiqarilgan 4 ta Hawk havo mudofa tizimini yubordi va yana 2 tasini yuborish majburiyatini olgan. Shuningdek, u yarador ukrainalik askarlarga tibbiy yordam ko'rsatish va Taliotadagi havo bazasida havo hujumidan mudofa mashg'ulotlarini taklif qilmoqda. Urushni tadqiq etish Amerika instituti Putin yangi yirik hujumga tayyorlanayotgani haqida xitob qildi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin tashabbusni qo'lga olishga umid qilmoqda va Amerika urushni o'rganish institutining yangi hisobotiga ko'ra 2023 yilning fevral yoki mart oylarida boshlanishi mumkin bo'lgan yirik yangi hujumga tayyorlanmoqda. Kreml insiderlarining Bloomberg aytishicha, Putin Rossiyaning og'ir harbiy yo'qotishlari muvaffaqiyatsizliklarga qaramay uzoq muddatda urushda g'alaba qozonishiga ishonchi komil. Institut prognozlariga ko'ra, Kreml yaqin 6 oy ichida yirik strategik operatsiyalarga tayyorgarlik ko'rishi mumkin, katta ehtimol bilan Lugansk viloyatida. Yevropa Ittifoqi Adliya vazirlari Stokgolmda yig'ilib, Rossiyani Ukrainada sodir etgan jinoyatlar uchun javobgarlikka tortish yo'llarini muhokama qilmoqda. Vazirlar 24 fevralda Rossiyaning Ukrainaga to'liq miqyosdagi hujumining 1 yilligi oldidan uchrashdilar. Yevropa Ittifoqi Moskva tez javobgarlikka tortilishini istaydi. Garchi ular qanday qilib jinoiy ish qo'zg'atish borasidagi munozarada usullar bo'yicha turlicha bo'lishsa-da. Vazirlar harbiy jinoyatlar bo'yicha dalillar to'plash, shuningdek Moskvaning tajovuzkorligini jinoiy javobgarlikka tortish uchun yangi xalqaro tribunal tuzishni muhokama qilishdi. Ukrainada sodir etilgan urush jinoyatlari uchun javobgarlikni ta'minlash prezidentlik faoliyatimiz uchun ustuvor vazifadir. Bu shubhasiz murakkab masala, ammo uni amalga oshirish uchun ushbu sud hamkorligi juda muhim. Biz bu jinoyatlar jazosiz qolmasligini ta'minlashimiz kerak. Aybdorlar o'z qilmishlari uchun javobgarlikka tortiladi va Yevropa Ittifoqi va komissiya bunday jarayonda yetakchi rol o'ynashni istaydi.
Gollandiyada 2014 yılı iyulida Ukrayna sharqida parvoz qilgan MH17 yo'lovchi laynerning urib tushirilishi bo'yicha jinoiy ish qo'zg'atuvchi maxsus sud qaror chiqarishi uchun 2022 yilning noyabrigacha vaqt kerak bo'ldi. Sud 3 kishini bu jinoyatda ayblab, umrbod qamoq jazosiga hukm qildi. Urib tushirilgan uchoq bortidagi 298 kishining barchasi halok bo'lgandi. Rossiyaning bosqini oqibatida minglab tinch aholi halok bo'ldi, yuzlab shahar vayronaga aylandi. Birlashgan Millatlar tashkilotiga ko'ra, Ukrainaning fuqarolik tuzilmasiga, jumladan energetika obyektlariga hujumlar urush jinoyati bo'lishi mumkin. Ukrainada maxsus harbiy operatsiya o'tkazayotganini iddo qilayotgan Moskva tinch aholiga ataylab hujum qilgani yoki boshqa harbiy jinoyatlarni sodir etganini rad etib keladi. Rossiya Tashqi ishlar vazirligi Riganing shu hafta boshida Moskva elchisini chiqarib yuborish haqidagi qarordan so'ng Latviya vakiliga 2 hafta ichida mamlakatni tark etishni buyurganini bildirdi. Vazirlik Riganing Rossiya bilan munosabatlar darajasini pasaytirish qaroriga norozilik bildirish uchun Latviya muvaqqat ishlar vakilini chaqirganini bildirdi. Latviya 23 yanvar dushanba kuni Boltik bo'yidagi qo'shnisi Estoniya bilan birdamlikda ish tutib, u ham o'zining Rossiya elchisini quvib chiqarganini bildirgandi. Rossiya vazirligi o'z bayonotida birdamlikni faqat Boltik bo'yi davlatlarining to'liq rusofobiyasi va Rossiyaga nisbatan dushmanona qadamlar tashabbuskori bo'lish istagida ko'rishini ta'kidladi. Vazirlik shuningdek Latviyada rus tilini cheklash choralari, sovet davridan qolgan yodgorliklar va madaniy meroslarning yo'q qilinishini ham tanqid qildi. Latviyada katta etnik rus ozchiligi yashaydi. Litvani ham o'z ichiga olgan va bir paytlar Sovet ittifoqining bir qismi bo'lgan 3ta Boltik bo'yi davlati Rossiya kuchlariga qarshi kurashda yordam berish uchun Ukrainaga ko'proq g'arb tanklarini jo'natishni talab qilayotgan NATO davlatlaridan biridir. Litva aprel oyida Rossiya elchisini quvib chiqardi va diplomatik vakolatxona darajasini pasaytirdi. Tennischi Novak Djokovich Avstraliya ochiq chempionatida ba'zi muxlislar bilan Rossiya bayroqlarini ko'targan holda tushgan tasvirlari paydo bo'lgach, otasini himoya qildi va u noto'g'ri talqin etilgani va oilasi urushga qarshi ekanligini aytdi. Djokovichning otasi Sirjan o'g'lining yarim finalda Tommy Paul ustidan qozonilgan g'alabasini 27 yanvar juma kuni o'tkazib yubordi va chorshanba kuni serbiyalik Andrey Rublev ustidan qozonilgan g'alabadan so'ng ijtimoiy tarmoqlarda video paydo bo'lganidan keyin uyda tomosha qilishni tanladi. Video bahs-u munozaralarga sabab bo'ldi va Avstraliya bosh vaziri Anthony Albanese Ukrainani qo'llab-quvvatlashini yana bir bor takrorladi va Rossiya bosqinini qo'llab-quvvatlovchilarni tanqid qildi. Djokovic bu holatdan afsusda ekanini aytdi. "Otam, butun oilam va men 90-chi yillarda bir necha urushlarni boshdan kechirdik", dedi Djokovic. "Biz urushga qarshimiz, hech qachon zo'ravonlik yoki urushni qo'llab-quvvatlamaymiz. Bu oila uchun urushni boshdan kechirayotgan har qanday mamlakatdagi odamlar uchun qanchalik halokatli ekanini bilamiz", deya ta'kidlaydi tennischi. Bugungi ana shular Ukraina, O'zbekiston va dunyoda sodir bo'layotgan boshqa muhim voqealarni Ozodlik bilan birga kuzating. Ozodlikni Telegramda albatta kuzating, YouTube'dagi kanalimizga obuna bo'ling va like tugmachasini bosishni unutmang. Xayr, omon bo'ling. O'zbekistondagi asl voqealikka oid so'nggi xabarlar. Eksklyuziv yangiliklarni senzurasiz, hech qanday to'siqlarsiz o'qisa, ko'rsa, tinglasa bo'ladigan mobil ilovangiz bormi? Ozodlikda shunday ilova bor. App Store va Google Play'da Ozodlik radiosi deb qidiring va hoziroq yuklab oling.